Maxus TV barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Hoy bola, obaki dondondan yeb. Bizni arabada sayr qilish xohlamaysanmi? Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Yana biz sizlar bilan televizor va ekranlar orqali sog'-salomat uchrashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Aziz do'stlar, siz kechki ovqat yoki banketlaringiz yoki kichkinagina o'tirishchalaringizni tashkil qilmoqchi bo'lsalaring, обязательно bizda somsa, somsalarning somsasi bo'lgan kosa somsaga marhabo aziz do'stlar. Bu bizning milliy taomlarimiz. Chunki eramizda necha yilgi avvallarda ham ota-bobolarimiz kosa somsadan foydalanishgan va iste'mol qilishgan. Endi men buni somsani uforini, hidini va qirsildoqligini telefon orqali ayta olmayman, chunki uni juda katta tezlik bilan yeb ko'rish kerak. Aziz do'stlar, barchangizga yoqimli shunaqa kosa somsa, o'zimizni somsa. Manzil Deno Eko bozorining yo'llariga. Shuni aytasiz. Bizda faqat do'stlarimiz, akukalarimiz va xonadonda ham mana shunaqa to'y qashamlar bo'layversin. Somsalar soqqa, dam olamiz toqqa. Aziz do'stlar, kosa somsaga marhabo. Yomon yegim kelyapti, sovuq qolmasin. Sog' bo'linglar. Kim borav? Somsalar soqqa, dam olamiz toqqa, achchu sepamiz, quloqqa tepamiz, somsalarni yediramiz, xojakam deb qidiramiz. Yo'q, bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Et jabo. Maxus TV kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.